vaqtida to'yni o'tkazmasa, o'g'lining keyingi hayotiga, amal kursisiga ta'sir qilishi mumkin. Qodirqul o'zi o'qimagani uchun o'g'lini o'qitib, markazdagi akalar yordamida kattaroq amalga qo'yish, shu bilan markazda o'z odamini yaratish niyatida yashayotgandi. Bu imkoniyatdan voz kechmasligi aniq edi. Agar vaqt topib kela olmasam, o'z kuningni ko'ra olasanmi? Men yigitlarga aytaman, u bu tashlab ketishadi. Qizig'i shundaki, to'y ham markazda o'tkazilishi kerak emish. Menga qolsa shu yerda qishloqda to'y qilmoqchi edim. O'g'lim qarshi chiqyapti. Qiz poytaxtda yasharkan, to'y ham o'sha joyda o'tishini istayapti. Xurshida uning aytgan gaplaridan anglagani shu bo'ldiki, vaqtida to'y qilishmasa, kelinning odamlari prokuraturaga borishlari, o'g'lini o'qishdan haydashlari mumkin emish. O'g'lini qamoqdan olib qolish uchun to'y qilib berishga rozi bo'lyapti. Meni esa hech narsaga arzitmagandi. Hatto el orasida xotinim degan so'zni ham ayta olmaydi. Ha, mayli, shunisiga ham shukr. Ikkinchi farzandim munosabati bilan nikohga rozi bo'ldi-ku. Ko'nglida og'riq paydo bo'ldi. Qodirqul markazga jo'nasa, bir hafta, 10 kunsiz qaytmasligi mumkin. Onamdan yordam so'rasammikin? Singillarimning birortasi yonimga kelib yotsa, ishlarimga yordamlashsa yaxshi bo'lardi. Buning ustiga oy kunim yaqin. Bitta o'zim qiynalib qolaman-ku. Dadasining 40iga borganida sekingina onasiga o'z dardini aytgandi. Shanbani qoralab kichik singlingni jo'nataman. Yakshanba kuni ortiga qaytsin. Shunga rozi bo'lsang mayli. Ora yaqin bo'lsa, har kun xabar olsam ham bo'lardi. Ammo ammalaring sezib qolsa, bu qizingni ham yo'ldan chiqarasan deb urushishlari mumkin. Amina opa eri bilan 20 yildan ortiq yashagan bo'lsa-da, haligacha qaynisingillardan qo'rqarmidi, xavotirlanarmidi, ularning uydan haydab yuborishlaridan cho'chirmidi, yoki qaynisingillarining yonida paytak-paytava edi. Ular nohaq bo'lsa-da, siz nohaqsiz deyolmas, ularning taqdirlarini jimgina yutardi. Dadam tiriklik paytida mayli edi. Endi dadamdan davr o'tgach, ularning iddaolarini ko'tarib yurish oyimga zarar ekanmi? Urshida onasining ammalari oldida yaltoqlanishini yoqtirmasdi. Ammalarim o'zlarini hammadan ustun qo'yishadi. Turmushlari biznikidan ortiq bo'lsa ekanki, yoki boy badavlat yashashayotgan bo'lsa ekanki, yoki oyoqlari ostida mashinalari bo'lsa ekanki maqtanishsa. Oyim bilgan ishning undan birini ham bilishmaydi. Tak-tugi bilan qishloqqa qo'llaridan biron ish kelmaydi. Sodda erlarni topib tegib olishgan. Erlarini eshak qilib minishni bilishadi. Tavba, ammalarining erlari xotinlarining chizgan chizig'idan chiqa olmaydilar. Oyim bechora dadamdan qancha kaltak yerdilar. Ammalarim esa biron marta erlaridan kaltak yeb ko'rmaganlar. Enam ularni yaxshi joylarga uzatgan ekanlardi. Oyim ham enamning niyatidagi kelin bo'la olmadilar. Sababi dadamning ortidan ergashib kelganlar. Shu sababli ammalarim beqadr qilishadi oyimni. Meni ham taqdirim bunaqa bo'lganiga yoqtirishmaydi. Na iloj. Meni ham ularga ko'zim uchib turgani yo'q. 10 sinfda o'qiyotganida katta ammasi o'g'liga so'ratganda Xurshidani. Maktabni bitiraversin-chi, deb dadasi paysalga solgandi. Axir o'quvchi qizni turmushga berib, maktab direktoridan baloga qolishi mumkin edi-da. Maktabni bitirgach, o'qish guringa chiqib, ishlar bunaqa chappasiga aylanib ketmaganida ammasiga kelin bo'lib yurgan bo'larmidi? Ammo ammam bilan hech kelisha olmagan bo'lardim. O'g'liga otasiga tortgan. Ismi Qo'chqor bo'lsa ham qo'yda yuvosh. Chu desang, istagan tomoningga ketadigan bir narsa. Onasi, ammam, xudo asrasin. Ilon u ilon. Haligacha o'g'lini uylantirgani yo'q. O'g'li ham mishig'ini oqizib yurgan go'dakdek, onasiga meni uylantiring deya olmasa kerakdi. Endi o'rtancha singlimni ovlashyapti ekan. Qarindoshdan qiz olishmasa bo'lmaydigandek. Qishloq to'la qiz. Singlimni tinch qo'yishsa-chi? Oyim o'zlari biladilar.
Men aralassam meni yumma talashadi. Yaxshisi, kenjamiz kelganida aytib yuboraman. Oyim bermasin singlimni uning latta o'g'liga. Ammo oyim rozi bo'lmasa unga kun berishmaydi. Hovlidan chiqarishga urinishadi. Opa singil ammalarim dadamdan davr o'tgach o'zgarishyapti. Sal bahona qilib, inamdan qolgan, dadamdan qolgan hovlidan oyim va singillarimni haydab chiqarishmoqchi. Bir nafas xayolidan shuncha fikr o'tganiga o'zi ham hayron. Koshki oyim mening gaplarimni inobatga olsalar. Bundan so'ng qizni o'qitish fikridan voz kechishlarini bilaman-ku. Eng to'g'ri yo'l ham singlimni ammamning o'g'liga to'y qilib uzatish. Shunda oyim ham bexavotir yashaydilar. Ammam ham oyimni tinch qo'ysa kerak. Xurshida o'ylaganidek bo'ldi. Qodirqul xotini bilan deyarli yarim oy markazda qolib ketishdi. Firmadagi ishlarini yordamchilari boshqarib turishgan bo'lsa kerakdi. Yordamchilardan biri 2 sumka oziq-ovqat tashlab ketdi. Shu bo'yicha Xurshidadan uning holidan xabar olgan odam bo'lmadi. Onasi Rashida singlisini shanba kuni maktabdan olib qolib, opasining yoniga, qorovulxonaga jo'natdi. Qiz bechora qo'lida yuk bilan bu yoqqa kelguncha sovuqda bo'lari bo'lgan ekan. Kela solib pechkaga yaqinroq o'tirib oldi. Tashqari chiqishga ajdardan qo'rqadi. Buncha katta ekan itlaringiz tishlamaydimi? Tevarak atrofga hech kimni yaqinlashtirmaydi. Yomon qopong'ich. Sen kelasan deb zanjirini yechmay qo'ygandim. Kechqurun bo'shatib yuboraman. Opajon, bugun televizorda kelinlar qo'zg'oloni bor. Televizoringiz yo'qmi? Yo'q. Shuncha boyligi bilan firma bova sizga televizor olib bermabdi-da. Elektr chirog'imiz ham yo'q demoqchi edi. Singlisining qo'rqib, uyga qaytib ketishidan xavotirlanib indamadi. Tashqari chiqib elektr moslagichini yoqquncha ancha urindi. Har qalay yorib bo'ldi uylari. Rashida o'g'li Otabekni o'ynatib o'tirgani uchun Xurshida biroz qo'zapoyani ayvonga, panaga o'tkazdi. Imkoni boricha tashqarining yumushlarini bajardi. Og'ir ishga yaramasa ham, o'zidan boshqa bu ishlarni bajaradigan odam bo'lmagach, o'tin yorolmayman. O'zi sim-sim og'riq turdi. Qo'zapoya tashiganimga ham, mayli, shularni hozircha yoqib bir kunimizni ko'rarmiz. Oyim otarni nima qildilar? Otarda 70tacha qo'y bor ekan. Ammamning o'g'li o'z otariga qo'shib oldi. Qo'chqoraga boqyapti. Dadamning yelini bergach, Shohida opamni ammamning o'g'liga uzatmoqchi oyim. Shu ishni qilmasa oyimga kun berishmaydi ammalaring. Men o'ylagandek bo'lib chiqdi. Endi otarga ham ular ega. Ertaga hovlimizga ham o'shalar ega bo'lib qolishadi. Aslida bittagina o'g'il jigarimiz bo'lganida oyimning hayoti ham boshqacha bo'larmidi? O'sha hovlining dardida yugurish, ammamning bizdan qiz olish niyati bu fikrni singlisiga aytmadi. Yosh bola bo'shlik qilib ammalar yonida aytib qo'ysa janjal bo'lmasin. Jigarlar ham shunaqa bo'ladimi? Dadamning jigarlari odam chiqishmadi. Kechqurun opa singil undan bundan gurunglashib, ancha paytgacha uxlashmadi. Xurshida o'zining dardi borligini aytib, 1-2 kunda tug'ruqxonaga ketib qolishi mumkinligini, o'sha paytda o'g'ilchasiga qarab turishlarini iltimos qildi. Nega har doim yolg'izsiz? Nikohingiz bo'lsa ham, firma bova sizni xotinim deb qadrlamaydi. Sababi, uning xotini boyvachcha, rahbarlardan, mening esa hech kimim yo'q. Bir yetim g'aribligimdan. Javobidan o'zi ham qoniqmadi. Haq gapni ayta olmadi. Aytganda ham singlisi uning dardini tushuna olmasdi. Hammasi o'zimning ahmoqligimdan. Shu yo'lga yurmaganimda, aldanib farzandli bo'lib qolmaganimda, yaxshimi yomonmi bir yigitning jufti haloli bo'lardim. Kecha kunduz yolg'iz bo'lmasdim. Qodirqul ham istagan payti kelib, istamagan payti tashlab keta olmasdi. Qadrsizligimga o'zim sababchiman, o'zim, deya olmadi. Tongda Xurshidaning dardi zo'raydi. Kecha o'tin tashigani uchunmi, muddatidan avval ko'zi yoriydigan bo'lib qoldi. Yon atrofda birorta qo'shnisi yo'q, hech kim yo'q. Mana shunaqa payti yolg'izliging alam qiladi-da. Singlisi shoshib qoldi.
jiyaningni olib uyga yugur. Oyimga ayt, tez yordam bilan kelsin. Tezroq bo'la qol. Tug'ruqxonaga olib borasan meni. Yo'lda yo'lovchi mashina uchratsang, o'shanga chiqib uyga bor. Iltimos Rashidaxon. Singlisi jiyanchasini o'rab chirmab, tong o'qarayotgan payti yo'lga tushdi.